Assalomu alaykum. Tabrik loyihasi. Dil tilaklarim, eng unutilmas tilaklar manzili. Atigi 30 ming so'mdan boshlab. Oddiy tabrik bilan cheklanmang. Biz sizning so'zlaringizni san'atga, tuyg'ularingizni esa ta'sirga aylantiramiz. Bizning loyiha orqali yurakka tegadigan professional ovoz, ko'zni quvontiradigan dizayn, kuchli emotsiya bera oladigan montaj. 2 yillik professional faoliyatimiz davomida 8 mingdan ortiq insonlar xonadoniga quvonch baxsh etdik. Tug'ilgan kunmi? Yubileymi? Uzrnoma, tabriknoma, sevgi xati, yaqin odamingizni hayratlantirmoqchimisiz? Eng ishonchli jamoa sizning xizmatingizda. Dil tilaklarim sizning o'rningizga eng go'zal tilaklarni yetkazadi. Quyidagi nomerlar orqali hoziroq aloqaga chiqing. Telegram va Instagram sahifamizdan bizga yozing. Biz sizlarni kutamiz. Yaqinlaringizni biz orqali xursand qiling. Zero bir ko'ngil ziyorati ming Makka imoratidir.